Enerji solar ki bunu yaxşıları ham ko'pdi. Qaysi dafatanga az lazı sihi, az lazı iqtisa, teknolojik qaysi nuqsa ondasa felanga nima bo'lgan emas. Qaysa ki zarar ko'proq bo'lsa yo foydalanchilik ko'proqda. Bir yaxshiligi shuki teknoloji sari arzon bo'lganda, xususan ki shuray mantiqa ko'p davlatlarda, Turkiyadan Afg'onistonga ko'p borib biladi, yoki shuray Chin va Hindiston va Iron bu kishilardan ko'proq Afg'oniston keladi. Yetak zarfiyatlarga ko'p ma'mul bo'lgan. Endi ko'proq shu sharoitga, shu oxirgi vaqtga, chun bir zara kambudi suv bor, mardum ko'rish qiladi ki, enerji suvlardan suv chiqarsa, quduqlardan obyor uchun ziraatga, ichuv, suv ichuvga, bog'dorlikka, bu kabi vaqtlarga ko'proq istifoda qiladi. Katta qaysi muvani asosiy ki, mundamaga agar bo'lsa, Afg'onistonga fe'lan yo'q. Ammo katta zarfiyatlarga katta qiyinchilik shuki, chunki bu bir mag'lub texnologiyasi borda, bir qimmat tomon bo'ladi. O'sha sarmoyaguzari ibtidoiy deydi, sarmoyaguzari ibtidoiyga xeyli pul zaruratdi ki, bu katta zarfiyatga tavlid bo'lsa. Undan keyin shabaka umumiga yo umumiy bir viloyatga agar barq beraman desa, katta pul bekordi. Ba'ziki bir qila solani sarmoyaguzarlik bo'ldi, undan keyin katta pul zarurat emasdi. Chunki muft narsada ma istifoda qilib ketaveradi. Buni umri uncha davomdor emas. Har yilga behisob bir fisadi buni o'sha zarfiyati yo tovonoyi tavlidi yetak kelib ketaveradi. To bilohira masalan har bir yilga bir fisad yo ila ikki fisad buni o'sha zarfiyat tavlidisi yetak keladi. Chun bu ham kona bo'ladi. Shuning uchun bir qiyinchiligi mana shuda. Ammo katta qiyinchiligi degasi ham shuki, agar buni biz ikki holatga solinadi. Biri buki mustaqim kunduz tavlid qilsa, umadimga barq bersa, va bir tariqa degasi shuki, kunduz barqni olsa, bitirlarga zaxira qilsa, kecha tarafdan umadimga tavjih qilsa. Agar oladiki, biz buni zaxira qilsak, u bitirlarga va umadimga kecha tarafdan tavjih qilsak, bu xeyli qimmat tomon bo'ladi. Afg'oniston ham fe'langa teba satga, qaysi katta zarfiyatga agar solangan bo'lsa, dafatanga uncha ko'rinmaydi. To 11 MW ham ba'zi joylarga solangandi ki shabaka umumiga aniq vosil shart bo'lgan bo'lmasa, ammo yetak satka to 10 kilovat, 50 kilovat, 100 kilovat, 200 kilovat shu andozalargacha solanadi. Xususan fabrikat tavlidiki ko'radi ki katta shabakalarga yo barq umumiga vosil bo'lmasa, dasasligi bo'lmasa, ular solashgan fabrikatiki ularga barq umumiy borgan bo'lmasa, ular solagan to 200 kilovat ila 1 megavatgacha barq tavlid qilishadi. Tavlid fabrikalariga ulardan istifoda qilishadi. Ammo gap katta zarfiyatlarga 200 megavat bo'lsa, 200 megavat bo'lsa, fe'lan Afg'onistonga solangan emas.